hech kimda yo'q bo'lsin degan akalarimiz uchun maxsus ikkita bir-biridan go'zal narsa olib kelib qo'yganman. Akalar, bularga bitta ahamiyat berasizlar. Pichoq nabordan zerikkanlar uchun maxsus kamerani berib turing. Voy, buni turishini qarang. Onalarini emsin degani. Pichog'i o'zini shunaqa maxsus idishi bor. 3 ta ulfat o'tiribdi. Bunda ham 3 ta rumkalari. Tillansi o'ygirtirilgan bunga. Kumush ishlatilgan. Rumkalari ham og'irgina. Pichog'ini ochilishi ham qiyin. Naturalniy ko'jadan bo'lgan. Endi bitta pichoqqa e'tibor berib qo'yasizlar. O'ta neobichniy ishlarimizdan akalar. Nalichida bor. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bu tarafda o'ta mo'tadil bo'lgan pichog'imiz bor. Bunga ham tillansi o'ygirtirilgan. Narx qiziq bo'lsa akalar, lichiga yozsanglar, hammasining narxini birma-bir aytib o'tib ketaman akalar. Gazini bosinglar.